Assalomu alaykum hammaga. Men Yorqin Umidjon. Bugungi video darsligimiz yana bir bor 2-chi va 3-chi sinflar uchun bo'lib o'tadi. Bugungi ijro etib beradigan asarimiz Grechaninovning Stuchit Brenchik degan asari bo'lib, xo'p, bu asarimiz o'lchovi 2/4. Oldingi videolarimizda ham ko'proq 2/4 o'lchovda asarlarni chalib ijro etib berganmiz. Nimaga bunday deyishingiz mumkin? Chunki ritm 2/4 birinchidan oson. Keyin bolani 2-3 sinf o'quvchisini qabul qilishi, yodlashi uchun ham osonroq bo'ladi. Shuning uchun iloji boricha osonroq kuylarni olishga harakat qildik. Hop, endi kuyimizga to'xtaladigan bo'lsak, kuyimiz 2/4 o'lchovda fa majorda yozilgan. Ritmi, tempi allegretto, ya'ni tez. Biz hozir buni iloji boricha sekinroq chalib berishga harakat qilamiz. Nimaga? Chunki o'quvchilar tezroq tushunishi, osonroq tushunishi uchun. Kuyimizda asosan 8 talik va choraktalik, yarimtalik notalar ishtirok etgan. Boshlanishida 3 takt pauza, ya'ni bu yerda bo'sh bo'lmaydi. Konsertmeyster, ya'ni jo'rnavoz chalib, solistning chalishi uchun vstupleniyaga olib kelib beradi. Xo'p, qani boshladik. Shu yerda reprizamiz boshlandi. Hozir yana orqaga qaytib 8 takt ekan, 8 takt orqaga qaytib qaytadan chalib kelamiz va bu yerda volta degan narsa bor. Birinchi volta yoki ikkinchi volta. Birinchi voltada reprizani birinchi qaytarilishida shu narsa chalinadi. Ikkinchi volta degani reprizadan qaytib kelayotganda birinchi voltani ichi chalinmaydi. Ikkinchi voltadan davom ettirib ketiladi. Shuni ham inobatga olib qo'yasiz.